Bola hammaga salom. Gentra mashinasini navorot uchun olib qo'ygan edi. Bu mashinamizni skromniy navorot qilib berganmiz. O'sha skromniy navorot xolidgan akalarimizga yaxshi taklif. O'sha zavod rulini anatomiya qilib berganmiz. Mana ko'rib o'zingizlarga baho berasizlar. Juda ham ajoyib chiqdi. Xolisi mana o'zimga ham juda ham yoqdi. Ko'ryapsizlar qanaqa chiqqanini. Akamizni didlari sal nozikroq ekan. O'sha salon освещение ortiqcha akoprintlar kerak emas deganlarga zavod mafon ramkasi qoldi, o'sha matviy bo'lib, bilsizlar o'sha 3-paysida shunaqa bo'ladi. Mana dopalnительный акопринтларни qilib berganmiz, mayda мелочь detallari, баранадалари, кобрасы скорсы. Xo'sh, xudo xolisa, ana nima desa bo'ladi, mazza qilib hadi yurishlik bo'lgan. Bunga apparaturalar yig'ib berganmiz, xudo xolisa uni yana bitta alohida video obzor qilib beramiz. O'zini zavod mikrofoniga protsessorlar qo'yib, apparatura yig'ib berganmiz. Xo'sh, bu mashinamizga zadniy vid o'sha Captiva'nikidan qo'yilgan. O'sha zadniy urganda nimaqa bo'ladi? Kamerasi ham Riba Glass bo'ladi. Xolisi o'sha abyomlari ham yomon emas, mazza qilib ishlatasizlar. Ana ortiqcha simlarni xolamaydigan akalarimizga mana mana shu zadniy vidimizni taklif qilgan bo'lardi. Xo'sh, o'zingizlar bitta baho berasizlar kommentariyada rul qanaqa chiqqani. Navrotda bitta qisqacha baho berib o'tib ketsanglar xursand bo'lgan bo'lardi. Hammaga e'tibor uchun rahmat.